Demek. Hop, devam ettiramiz. Ana endi YouTube'da reklama yoqish imkoniyati bormi yoki yo'qmi? YouTube'da reklama yoqish imkoniyati bor. Soddalashtirilgan variantini YouTube chiqargan reklamada. Juda ham sodda usuli. YouTube'da qiyin reklama usuli bor va sodda reklama usullari bor. Qiyin reklama usuli hozir O'zbekistonda iloji yo'q bu reklamani. To'g'risini aytadigan bo'lsa, sodda usulini ham O'zbekistonda iloji yo'q, eng qizig'i. Reklamni kompaniyaga kiriladi. Bunda mana mana bu video. Birorta mana bitta video tanlab bergan, mana bitta nachat bor. Mana bunaqa ko'rinishda ko'rsatadi demoqchi reklama. Nachatni bosiladi. Bu yoqdan mana qaysi reklama? Eski qilingan ishlar, mana bitta создать новый qilib yangi reklama oynasini yasashimiz mumkin. Kiriladi. Mana bu qismda nima edi? Video tanlashimiz mumkin. Kanalda qaysi videoni reklamaga yoqmoqchi oling, mana videoni tanladim. Ko'rdik. Hop. Список страны, которые зрители будут видеть объявление. Вот, mana qayola ko'rsin deyapti reklamani. To'g'rimi? Aytdim-ku, boshda nima dedim? Reklamani eng qiyin usuli ham O'zbekistonda iloji yo'q dedim. Eng oson usuli ham O'zbekistonda iloji yo'qdi, chunki mana bu O'zbekiston yo'q. O'zbekiston yo'q. Bunaqa holatda bizaga bu reklama usulini ham o'zi tegi kerak yo'q, lekin biz bemalol agar reklamamiz ana boshqa joy, ya'ni O'zbekistonga emas, mana Ozarbayjon olaylik, yana nimalar bor bu yerda? Turkiya bor edi, mana Qozog'iston, ya'ni o'zimizga yaqin bo'lgan joylarda, qo'shni davlatlarda bemalol reklamamiz ana aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Chunki bularni tanlagandan keyin dalini bosib, endi bu yerda budjetini kiritiladi, ya'ni qanaqa ko'rinishda budjet qilamiz, tak dollar topamiz bu yerdan. Mana usida. Xo'p, budjet summasi yoziladi. Bu to'g'risini aytadigan bo'lsak, reklama juda ham qimmat. Juda ham qimmat, sababi mana bu yerda aytayotdiki, 800 tadan 1000 tagacha promotorga 200 dollar bo'ladi. 200 dollar bo'ladi. Foydasiz va qimmat. Juda ham qimmat. O'ylashimcha, qachon tugashi? Ya'ni bugungi sana boshlaydi, mana bu tugash sanasi. Buni bemalol tugash sanasini o'zgartirsak bo'ladi. Dali qismi, keyingi qismiga o'tamiz. Xo'p. Platej to'lov qismi bu. O'zbekistonda men to'lovga keladigan bo'lsa, to'lovni O'zbekistondan ham nima qilsa bo'ladi? To'lov qilsa bo'ladi. Faqat bu yerda o'sha ham ashib kelyapti. O'zbekiston. O'zbekistonni nimagadir YouTube kompaniyasini cho'ta chiqishtirilmaydi. Xullas shu qismlari baribir O'zbekistonda bunaqa qismi yo'q. Agar biz boshqa davlatda bo'lganimizda bemalol nima qilardik? Reklamani yoqishimiz mumkin edi. Misol uchun mana Kazakhstan qani. Mana Qozog'iston. To'lovda ham hozir o'zida abonament bit muammosi bor deyapti. Zapustit reklamani bosadigan bo'lsak, reklamamiz kuzatuvga chiqadi. Kuzatuvga, ya'ni reviewga chiqadi. Reviewga chiqqanidan keyin YouTube ham xuddi shunaqa reklamani tekshiradi, ko'radi, kuzatadi. Uzoqi 24 soat muhlat beradi va 24 soatga yetmasdan o'sha videomizni internetga chiqarib yuboradi. Internetda mana bunaqa ko'rinishda reklamalar chiqib kelishni boshlaydi, podpisatsiya knopkalari va boshqa va hokazo. O'zbekistonliklar bunaqa reklamani umrida ko'rishmagan, sababi hali O'zbekistonda bunaqa reklama turi joriy etilmagan. Shuni hisobiga O'zbekistonda bunaqa reklamalar ko'rishmaydi. Oldin video ko'rish jarayonida videolarni orasida reklamalar chiqardi. Boshda 5 sekundli, 3 sekundli reklamalar chiqib turardi. Hozirga kelib o'shalar ham kamayib ketgan. Asosan unaqa videolar chet elni videolarida ko'proq chiqadi. O'zbekcha kontentli videolarda unaqa reklamalar o'sha yo'q bo'lib ketdi. Oldin xuddi shunaqa videolarni chiqarish faqatgina YouTube'da Google Ads reklama usuli orqali qilinar edi. Hozir agar o'sha usullarni yana yo'lga qo'ysa, unda bemalol yana xuddi o'sha usullardan foydalansa bo'ladi. O'sha usullari juda ham zo'r effekt bermasa ham, lekin juda qiziqarli reklamalar edi. Juda qiziqarli reklama turlariga kirardi. Ancha-muncha kontent, ancha-muncha auditoriya
bizani bitida eslab qoladigan reklama usullari edi. Demak, YouTube'dagi reklama berish darsi xuddi shunaqa joyda tugaydi.